O'zingiz uchun kam расход li komfort avtomobil izlayapsizmi? Unda sizga Haval Jolion modelini tavsiya qilaman. Bu avtomobilda yursangiz, yo'llarda ajralib turasiz. Avtomobilda 1.5 turbo dvigatel va 143 ta ot kuchi bor. Yoqilg'i sarfi esa atiga 7 litr. Tashqi ko'rinishi va salon qismi premium darajada. Avtomobilning salon qismida panorama lyuk, климат-контроль, адаптивный круиз-контроль, head-up display, o'rindiqlarda isitish, sovutish, xullas yo'llarda o'zingizni yaxshi his qilishingiz uchun barcha qulayliklar bor. Ko'pchilikni qiziqtirgan savol bor. Haval Jolionni qanday xarid qilish mumkin? Haval Shahrisabz avtosalonidan 30% boshlang'ich to'lov qilib рассрочка ga va 60 oygacha avtokredit asosida xarid qilishingiz mumkin. Barchangizni Haval Shahrisabz avtosalonida kutib qolamiz.